بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ایتدلر کی زنون نین دعاسه قچانی کی بر مسلمان انسان اشبو دعانی قلر اکن البتا اونگا سورالگن نرسسی بیرلده دعاسه اجابت قلنده او هم بلسه Yunus alayhisalomning baliqni qornida turgan holdagi qilgan munojotlari bo'ladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zolimin. Sendan boshqa iloh yo'q. Men seni barcha aybu nuqsonlardan poklab yod etaman deydi. Albatta men o'z nafsiga zulm qiluvchilardan bo'ldim. Buning hikoyasi shunday. Sofa Allohga rahmatullohi alayh o'z kitoblari Sabotul Ajzinda keltiradilar. Baliq qornida bir sohib karomat chila o'ltirdi-yu chiqdi salomat. Hurmatli bir zot baliq qornida 40 kun o'tirdi-da salomat chiqdilar. Bu Hazrati Yunus alayhisalom haqlarida ketyapti bu gap. Alloh taolo Qur'oni Karimda A'udhu billahi minash shaytonir rojim va inna Yunus laminal mursalin va albatta Yunus ham payg'ambarlardandir deb marhamat qildi. Hazrati Yunus alayhisalom Naynavo ahliga payg'ambar qilib yuborilgan edilar. Ularni da'vat qilsa ham qavmi ijobat qilmadi. Shunda ularga bir muddatni tayinlab, shu muddatda ularga azob kelishlik xabarini berdilar. Haqiqatda shu muddatda havoda bulut to'planib qoraydi. So'ngra qizardi. Qavm aniq bildiki, Xudoning azobi kelyapti. Shunda ular ayollardan farzandlarini, hayvonlardan bolalarini ajratishdi. Yig'i va zoriyini ko'paytirishdi va tavba qilib Xudoni ibodatiga berildilar. Yunus alayhisalom belgilangan muddatda kelib, balo asarini ko'rmadilar qavmin ustida. Allohning iznisiz shahardan chiqib ketganiga hijolat bo'ldilar, shahardan qochib chiqdilar. O'zini daryoga otadilar. Daryoda uni bir baliq yutdi va Yunus alayhisalom zulmat ichida qoldilar, g'amga ko'mildilar. Qur'oni Karimda buni hikoyasini Alloh shunday bayon qiladi. Astagfirullah. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ Zulmatlarda turib, sendan o'zga iloh yo'q, sen poksan, albatta men zolimlardan bo'ldim deb nido qildi. Yunus alayhisalom o'zlari aytadilarki, qachoniki meni baliq yutib yubordi. Shunda men endi o'ldim deb o'yladim. Oyog'imni uzatdim. Qarasam, hali tanamni jon tark etmagan ekan. Turdimda Robbimni ibodatiga qoyim bo'ldim. Namoz o'qiy boshladim. Namoz o'qib duolarida aytdilar. Men seni masjid qildim. Mendan boshqa bironta odam bu joyni masjid qilmagan edi, dedilar. Ushbu Qur'oni Karimda kelgan ibratlik qissa bizlarga aynan mana shu holimizda juda ham zarur azizlar. Insonga g'am kelganda, musibat kelganda qutulishlik yo'li bor. Birinchisi, Alloh taologa tasbih aytishlik. Subhanalloh. Yunus alayhisalom subhanaka deb Alloh taoloni barcha parvardigori olamga noloyiq bo'lgan sifatlardan poklab yod etdim deb aytdilar. Demak, subhanalloh deb aytish kerak. Namoz o'qishlik kerak. Uchinchi holat, parvardigori olamga to o'lim kelgunicha ibodatda bo'lishlik. Parvardigori olam g'amdan qutulish yo'lini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shunday o'rgatdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fasabbih bihamdi robbika va kun minas sajidin va'bud robbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sadaqallohu azim. Bas robbing hamdi ila tasbih aytgin. Sajda qiluvchilardan bo'lgin va senga aniq narsa o'lim kelguniga qadar robbinga ibodat qilgin. Insonga g'am kelgan paytda o'zini yo'qotib, g'ami bilan andarmon bo'lib, nima qilarini bilmasdan qilayotgan ishlariga o'zi javob beradigan holdan chiqib, diqqat e'tiborini yo'qotish kerak emas azizlar. Balki ulug'lardan, xususan payg'ambar alayhisalomlardan bizga ushbu musibat holatimizda nima eshitish bizlarga lozim ekanligi o'rgatib qo'yilgan o'zi. Demak, siz va biz ayni hozirgi kunimizda Parvardigori olamga bo'lgan ibodatimizni ko'paytiraylik. Qur'oni Karim tilovatida bo'laylik. Alloh taologa ko'p zikrlar qilaylik. Shoyatki Alloh taolo bizlarni mana shu holimizni faqat yaxshilik holatiga o'zgartirsa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.